Yer sayyoramizning 3dan 2 qismi yuzasi suv. Biroq 1 milliard odamga toza suv yetmaydi. Bular orasida bir necha million o'zbekistonlik ham bor. Mamlakatda toza suv ta'minoti atigi 68%. 11 mingdan ziyod qishloqda toza suv yo'q. 38% suv tarmog'i avariya holatida. O'zbekiston 2030-yilgacha toza suv ta'minotiga erishmoqchi. Bu uchun 4,5 milliard AQSh dollari pul kerak. O'zbekiston hududining ko'pi sahro. Aksar suvni qo'shnilardan oladi. Lekin qirg'iz va tojik muzliklari ham tez erib, kamaymoqda. Iqlimi siyapti. Dunyoda ham aslida suvning atigi 3% chuchuk. Bu chuchuk suvning 90% esa qishloq xo'jaligiga ketadi. Qolgan 10% sanoat va ichish uchun. 2025-yilga borib 2 milliard odamga suv yetmaydi. O'zbekiston ham kelasi 20 yil ichida dunyodagi eng suvsiz davlatlardan biri bo'ladi. Sovet paxta siyosati bois bugun O'zbekistonda ekologik fojia hukmron. Orol dengizi 40 yilda qariyb qurib bitdi. Dengizning 90% hududi yo'q va o'rnida zaharli moddalarga to'la sahro. Ammo iqlim isishi va suv bo'yicha O'zbekistonda nimalar qilinmoqda? Deyarli noma'lum. Odamlarda ma'lumot kam. Ko'pchilik hali ham Orol qaytsa kerak degan asossiz umidda. O'zbekiston 33 millionli mamlakat. Oziq-ovqat uchun ham suv muhim. Suv taqchilligi yechimi nima? Avvalo, kam suv talab ekin ekish. Qoramolni kamaytirish. Tomchilatib sug'orishga o'tish. Yer ostidagi ulkan suv manbalarini asrash. Yerosti suvlarini tejab ishlatish. Suvni qayta ishlab, sanoat hamda qishloq xo'jaligida qo'llash. Shunda tabiiy suv manbalari ham saqlanadi. Sho'r suvni chuchuklashtirish. Bu qimmat usul. Lekin dunyoda ommalashmoqda. O'zbekiston ham suvsizlik xavfini kamaytirish va inqirozlar oldini olish uchun tez va zamonaviy choralar qo'llashi lozim bo'ladi.